Ha, bor edi. O'shani hozir qarzi bor deb bular 730mi, 730mi? Yo'q, 730 sindirayotgan bo'lsa kerak. Ha, aytavering. Bular o'zi chiqqanda Ha, ha. Bular o'shani biroz aytgan ekan. Shunda qancha qarzi bor? Qancha qarzi bor? 160 mingmi, 140 mingmi qarz. 9 oy oldi. 140 mingmi? Ha. 9 oy oldi bolam. Hozir meni qarzim yo'q. Meni xotinim qarzingizni to'lab qo'ying deb chiqqan ekan. Meni bir so'm qarzim yo'q. Hozir sizni uchastka beraman deb turib, u janjal qilgan chiqdi-da meni uyimga. O'shanga qizi kelinman. Ko'rib ko'radi, ko'rib. O'shanga hozir men sizdan qarzi bormi? Yo'q. Insof qilib, hali uyga biror marta borganim Avvalgi просто o'sha Dilafruzga aytgan ekansiz, o'sha kelinni qarzi bor, to'lab qo'ysin degan ekansiz siz. Dilafruz chiqib aytuvdi, o'shani to'lab qo'ying degan ekan. Uchastkovoy chaqiruvchini boraman. Meni bir so'm qarzim yo'q deb hozir ishtonni kallasiga kiyib, endi ishdan kelib charchab yotsak, Dilafruz, Dilafruz deb qiyqirib, bayon qilib, qaynasi bir bola deganmi? Uchastkovoy chaqirsa, bular Meni bir so'm qarzim yo'q deb turib, jinnilik qilyapti-da. O'shanga oldiyamni o'zim chiqib gaplashaychi, haqiqatan qarzi bormi yo'qmi? Qarzi bor. Qarzi bo'lsa, misol uchun monangga berib qo'y desa, u aytsa, uni mensiga berib yuborsa, u aytadi. Berib yuborib, chaqiruvdi, chaqiruvdi, biz aytamiz. O'sha qancha qarzi bor? 160 ming. Aytma, 160 ming qarzi bor. Biz rasmga olyapsan? Videoga olyapti. Olaver, olaver. Zapis qilib olaman man. Hozir meni uchastkovoy chaqirib berib yuboramiz. O'sha qancha qarzi bo'lsa, o'shani misol bu mendan men qarzim bo'lsa, sizdan 2 kunda buni Haligi ko'zi ko'radi. Ey, bor, videoga ham ko'r. Bor onani. Aytma, sizga yuzga qo'y. Tog'a, siz ayting, qancha qarz borligini aytavering. Hozir topa olaymi? Men uchastkovoy beraman deyapti. Oti nima edi? Ma Mahbubani kelini nima edi oti? Mohigul. Mohigul. Mohigul, ha. Asam To'q. hozir ishdan kelsa 9 oymi qancha bo'lib ketdi-da? 9 oy oldi. 9 oydan ham o'tib ketdi hozir. Bola u insofdan chiqib ketmas kerak edi, biron pulni olgani berish kerak. 9 oy ham 3 bo'ladi. kun, bir kun, bir hafta bo'lishi kerak. Tog'a. Qatli davrida olgan. Ha, Hozir hozir boshini boshini men kelib melsa chaqirib uchastkovoy berib yuboraman. Ha, berib yuborsin, olib men uchastkovoyni men o'zim gaplashaman. Onang. Beki yo'q. Akbar, o'shani rasmga ol. Hozir men ko'rsatay. Dilafruzni Bir ko'zi oydan ko'karib ketdi. bir oydan To'lab qo'ying deb bir shunday chiqsa, Mohigul qarzingiz bor ekan, to'lab qo'ying degan ekan. Mana. Kimdirdan eshitgan Dilafruz. Mana shuni olib qo'ysang, mana Mohigul. Akbar, rasmga ol. Ana.